Xo'p, ko'p savol bo'lyapti. Yerimni yarmini sotmoqchiman yoki bo'lmasam sotib oldim birovni yerini yarmini, hujjat qilishim kerak. Arxitektura proyektini qilib qurdiraymi nomimga o'tkazish uchun yoki bitta xona soldirib, kadastr qilib qildirib olsammi, nima deysiz, deb so'rashyapti. Bu уже birinchisi emas, to'rtinchi, beshinchi takrorlanishi. Umumiy qilib bitta javob beraman. Hozirgi kunda bino qurib kadastr qiladigan davrlar o'tdi desa ham bo'ladi. Ko'p holatlarda ruxsat berishyapti yerni xususiylashtirishga. Заявка berasiz, agar o'sha joyda qanaqadir taqiq qo'yiladigan joy bo'lmasa, yerni xususiylashtirib berishadi o'sha avvalgi egasini nomiga va sizga раздельный akt qilib turib, yer yarmini bo'lib, quruq yerni ham sizga sotib berishadi. Kadastr qilib berishadi. Hech qanaqa bino bo'lishi shart emas. Siz o'shanda, как положено, qanaqa proyekt qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha proyektni boshlaysiz. Ikki ovora bo'lib, anavi kerak emas binoni dokument uchun aldamchi proyekt qilib turib qurmaysizda, bittada ishingiz bitib ketadi. O'shaning uchun kadastr qilolmay yurgan tanishlaringizga bu videoni jo'natib qo'ying. Ancha hozir yengillik bo'lib qolgan.